Sizlarga apparaturani серьезно terilganini ko'rgazib beramiz. FSD subwooferimiz bo'ladi. Aka, nechtalik olamiz? 2000 ga 4000. 2000 ga 4000. Mana bu qutisi ikkilik MDFdan qilingan. Shunaqami? Fanerdan. Fanerdan. Ha, undan tashqari eng kerakli joyi. Mana bu yerda, aka, subwoofer усилитель iga qarang. 4.150 talik, shunaqami? Bu эстрадный, to'rtta kolonka uchun, to'rtta eshikdagi. To'rtta eshikdagi. Eshikdagi, ha. Eshikdagi O'shanga. Kolonkalarimiz nechtalik? 300 ga 600 dan to'rtta. 300 ga 600 Arnov. Ha, o'shanga hozir boshqa усилитель oldik mana. Shuncha усилитель kamlik qildimi sizga? AMP brendidan, ha, yana. Bu brendidan 4.400 oldik mana. 4.400. E, mana bular nima uchun, aka? Klientlarga tushuntiraylik. Накопитель, ikkita дополнительный накопитель turibdi buferga tok yetkazib berish uchun. Undan tashqari пищалка uchun ham. Avatar пищалка uchun, рупорный пищалка uchun ham avatar. Отдельно qo'yilgan. Aka, oldida akkumulyatorni o'zini kuchi yetmaydi-yu bunda. Oldida akkumulyator 75 talik turibdi. 75 talik Malibunikini qo'yishdi. Malibu'niki turibdi. Yo'q. E, дополнительный гелевый 100 lik akkumulyator qo'yganmiz. Akkumulyator o'zi adashmasam 250 dollarlar turib qo'yadi, a? Aka, mana shuncha mahsulotni qilganingizdan keyin yana усилитель olyapsiz. Qanday, yetdimi kuchi, yo'qmi? Maza qilyapsizmi? Xudo xohlasa yetib qoladi. O'zimizga yetyapti. Yetyapti, a? E, bu bufer uchun mono усилитель turibdi. Headshot 3,5 ming. 3,5 ming yetdi. Akalar, eshityapsizlarmi, madetlar? Buncha gapni eshitgandan keyin bitta ovozini maza qilib eshitmoqchi kelyaptimi? Unda bu videoni o'tkazib yubormasdan diqqat bilan kuzating, o'zi ovozini eshitasiz. Bitta pauzani bosib, ovozini baland qil. Shu videoda ketyaptimi hali? To'xta. Kolonkalar ko'ryapsiz. Square. Mana shunaqa eng zo'rlari faqat Damas Tuning Samarqandda bo'ladi. Sizlarga shunaqa mahsulot kerak edimi? Aynan bu videoni o'tkazib yubormasdan Damas Tuning Samarqandga obuna bo'ling. Kommentariyga plyus plyusni qoldiring. Biz sizga общий mahsulotni qancha ketganini aytib beramiz. G square. She like the way I make come. She square. She twerk. She fuck. She square. She like the way. She square.